Bugün biz dom quramiz videosini yoki bino quramiz videosini keyingi qismini olamiz. O'tgan qismda mana yerdan temir chop kovlab oltgandek, chop tikandaymiz, kovlab oltgandek. Va shuni oxiriga yetkazib qo'yamiz. Bo'ldi, yetadi degandim. Shuncha yetsa kerak. Mana yerdan chiqamiz. Men esimda haliyam. Bu qismda ukam bor. Salomlashib qo'y ukam. Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz dom quramiz deganni 3-chi, 4-chimi, 3-chimi? 3-chi ukam. 3-chi qismini olamiz. O'tgan qismda chitterlikni yangi darajasini ochib, yomon zo'r chitterliklarni qiluvdi. Chitterliklar orqali mana toshlarimizni tonnalab qilib. Hop, mana bunda endi ko'prik quramiz. Bunday ichini to'ldirib chiqdim. To'ldirib chiqsammi? Pechotda ozgina nasali qilibdi-da, mana endi kovlab turib ozgina kattalashtirib ekanmiz. Hazillashdim, mana shu yetadi bak. Mulle. Qanaqa yorug' tushganmizlar. Qanaqa kun tez o'tganmizlar. Qanaqadir quyosh chiqqanmizda tun tez o'tgan. To'g'ri tepangizga qarangki, bomdod bo'ladi-ku, shunaqa bo'lish. Nimaga? Bomdod. Bomdod. Ha. Bomdod namoz vaqti. O'shani gapirdi. Ya, jonga tegdi. Yomon zo'r qo'yib berding-ku Ka'ba. Binoni bitirib. Hop, hammaga ozgina ukam afaka bo'lib qoladigan bo'ldi. Uzr so'rayman bunga. Hop, manalarni men o'rniga to'ldirib turaman. U afaka bo'lib turadi, uzr. Manalarni to'ldirib chiqamiz. Dodxo hozir afaka holatidan bunday qilib turib qochib tur. Men yana qochi. Manalarni qo'yib chiqishim kerak. Hop, to'ldirib chiqamiz. Yomg'ir ham yog'ishi boshladi. Bila. Qandoq qilib? Keldingmi? Ha, ana kamalar chiqmaydimi? Quyosh bilan yomg'ir yog'ganda. Bu Minecraftda kamalar bo'lmaydi. Agar bo'ladi, shader qo'shganda bo'ladi yoki mod qo'shganda bo'ladi. Qo'lim qiyshiq. Ishoninglar, qo'lim vobshe qiyshiq. Allaqachon o'ta katta joytini. Boshqacha aytish kerak. O'ta katta joytini Qurordik. Yo, tegini to'ldirib chiqdik. Ovqatda yovol 6 ta stek bor ekan. Sizlarmi? Yo, pechkada bor edi. O'shani yetdim. To'yimman-ku. Ovqat yetdim. Bag'da-ku. Men bog'da. Manda yo'q go'sh. Yo, o'g'irda urishadi. Yo. Hamma tamommi? Cho'ta ukam kim bilan o'ynashganini bilmasam-da, o'tgan qismlarning birinchi qismda 80 marta oddiygina kechqurunda o'lib ketgan odam bilan o'ynashmi? Bu o'ynashmaki 80 marta o'lib ketgan. Kechqurunda 80 marta o'lib ketgan odam bilan o'ynashmaki. Men bilmayman-chi. Bilaman-ku, kom, men bilan yashaysan. Agar kuching yetmasa, timtilashga o'tasan-ku, kom. Tilash. Ha, timtilashga o'tasan. Sa. Yig'labdi. Yo. Kulgili savol ko'rdingiz. Dodxon. Kimdir seni urganmi? Yo'q, ha. Kim? Siz?
Xo'rlagan. Shuni. Xo'rlayman hamda ukam. Men urvoraman, uka, hozir ko'tingizga. Urar, Nimaga? urar. Yo. Ur. Cho'ta. Bu yoqqa kel. Cho'ta bizni aqlga kiritib qo'ymasang. Bu yoqqa. Qara, bu yoqqa. Voy, qamaldim. Nima uchinchi zarbani ham oldi. Avayda iskelet bor ekan. Skeletni o'ldirish kerak. O'ldim. O'ladi. O'ldim. Boshqatdan O'ladi. qayda sendimi? Sanga nima qaydaligim? Voy, to'p ketyapman. Ya, qo'lim qiyshiqligida shuni ham xato qo'ydim. Mayda tovuqlar bor ekan yana. Hop. Nima hop? Hop. Hop. Nima qilsa bo'ladi? Ursa bo'ladi. Spoy, meni o'ldiruvdingizmi? O'ldirchi. Birga qo'lda urishaysizmi? Birga bir? Sen urushasanmi qo'liga? Ha, qo'lda birga bir urishaysizmi? Mana как раз urushadigan maydon qilib qo'yganmiz menida. Qo'tingni qisib tur. Chesta. Men Cho'ta ketdilar. Cho'ta o'zlariga katta baho berib yubordilar. urushaysizmi? Urushaman. Vaqtila. Mana burchaga borib olay. Cho'ta aqllarini kirgizib qo'ymasam, Qo'lda urishsa, qo'lda. qo'ldami? Ha, Bu ba. yoqqa. Kech. O'tiryapmanmi? Menga shaq qo'y. Ya, al. Ya, jonim kam qotdi. Jonim. Ya, qotdi. Telefon qotdi. O'zinglar ko'rdinglar. Hech narsani bosmayman qoldi bu oxirida. Cho'tam, narsalarimni qaytarasiz hozir. Cho'tam 6 ta nafar keldi. Bitta ko'zingiz. Bu yoqqa mana shu holdan o'ldiraman seni. Qilichim bor. Qilichi yo'q bo'lganda o'ldirasdim. Tashlab beram qilichingizni. Qilichcha urasizmi qo'lda, davay. Cho'ta o'zlariga katta baho berdilar-da. To'rbat tursa o'ladi o'zi. Rama. Cho'ta. Qasha. Boshlandi. Urushmayman. Hozir yetdim. Mana qilichda uzib olib boshlandi urishda. Mana bu yerdan biz ukam Qilichmanda turasizmi? Urushib bosadi mabodo. O, ikkita. O. nima? Maza emas. Nima u? Nima degani? Charchadingmi? Nima qilibsiz hozir? Kichkina xonalar. Bu 2 xonali uy. 1 kishiga 2 xona. Hali 5 kishi bo'lib ham o'ynaymiz. Shu 3 kishi 4 kishi bo'lib. O'shandagi ham uyda bu. Men boshqa kirganingizni aman o'zim. O'zi esa shuncha toshib turibdi. Men daraxtimni olib, men pulni ishlatib daraxtimni olib yana Manilaga sen nima qilib tashlagasan? Nima qilib? mana bino qurishda. Mana ikkitasi nima? Nima qadamda? O'zi qurgan narsani o'zi tang'unti. Voy, ko'rsizlarmi buni? Shunaqada bu. Shunda hammaga 3 xonali uy quraman hozirman. Hozir nima qursan bundoq? Nima qilsa hozir? Ama xato qilib qo'ydim, lata. Sindir hammasini. Ama qo'lda sindiraman. Daraxtimni bering aka. Hozir. Bu nima buni? Hammasini sindir. Daraxtimni. Hozir sabr stanskiy.
Yemash hamma toshni bitta va ha bo'ldi. Men ol tez. O'tiryapman ku. Piyon, o'ldim. Like obuna bosish esdan chiqmasin. Yo, bosh emas. Boss esdan chiqmasin. Boss. Kursilarni bittagina xato qilsa, mingta yaxshilik qilib bittagina xato qilsa, o'sha bitta xatoyini eslaydi bular. Yo, insofsizlik darajasi 2 Rosa bosh xotir maqtashsiz, okas. Mana endi qorovul turadi. Qorovulaman. O'zi yirtaman, mana shu hammasini sindir qo'ygan bloklarini, hammasini sindir. Kurash qilay. Men quraman. Bahayna qilay. Banularni ham sindir. Qotib turadilar. O'tgan videoda ham hech naqa bo'lib ketgandi. Afaka bo'lib ketgandi. Xo'p, ana endi mana bu yerlarga blok qo'yib, mana bu ikkitali blok qo'yamiz. Eshik qo'yamiz. Mana bu yerga bittali, mana bu yerga bunday qo'yib chiqamiz. Mana bu bir kishining uyi. Mana tanishtirib chiqaman. Mana bu yerda ikkitali koridor bo'ladi. Mana bu uyga kiradi. Mana bu yerlarda o'ziga sandiqlar qo'yiladi. Verstaga ham bo'ladi. 2 xavf sandig'i. Mana bu yerlarda balansli. Mana bu yer yotoqxonasi mana. Ishlab ketdi. Hop, mana bu yerda endi bizga yotoqxonasi, mana bu yerda yana bir deraza qilib turaman. hop, mana bu yerda bitta verstaga, mana bu yerda qo'shimcha sandig'i va hop, ana endi bu yerda endi nima qilsa bo'ladi bu yerlarga. Biz bu yerlarga xullas Nasıl video tugatamiz hamma. Shundoq ham bugungi video shu joyda tugaydi. Ko'rganlar uchun rahmat. Like, obuna bosib qo'ying va keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.